imom abu dovur rivoyat qilgan hadislarda payg'ambar alayhisalom iyyakum wal hasad fa innal hasada kama hatab degan ekan. hasaddan saqlaninglar chunki u xuddi olov o'tini yegani kabi yaxshiliklarni yeydi hasadchi odamni ichi qizir buni hozirgi meditsina ham tasdiqlagan ekan hasad fe'li bor odamni ichida harorat bo'lar ekan qizigan harorat bo'lar ekan chunki birovga yetgan yaxshilik unga yetgan azob bo'ladida har bir yetgan yaxshilikdan azoblanaveradi endi hasadni kelib chiqishi uni turlari bor misol uchun har xil bo'ladida hasadni tug'ilishi misol uchun aytiladigan bo'lsa birinchisi birovga dushmanchilik qilsa unga yaxshilik yetishini xohlamas ekan birov bilan adovatlashib bo'g'ishib dushmanchilik qilib so'kishib urushib qolsa unga hech qachon yaxshilik yetishini xohlamas ekan bu holatda hasad yomon ko'rishdan tug'iladi ikkinchisi ko'rolmaslik kimdir bir bir rahbar misolida olaylik hamma rahbar ham unaqa bo'lmaydi ba'zi bir rahbarlar yoki bo'lmasa insonlar deb olaylik unga doimo past urovenda turishi kerak past holatda turishi kerak unga tovbe bo'lishi kerak labbay ke akajon deb turishi kerak sal ko'tarilib qolsa mazasi qochadi nima bo'ldi bunga nima bo'ldi ya'ni o'ziga yetgan narsani boshqalarga yetishligini ko'ra olmaydi u bu ikkinchi holat uchinchi holati kibrdan bo'ladi hech pastga tushgisi kelmaydi doim o'zini hammadan yuqori deb bilab mana shunda ham insonlarga yetgan yaxshilik uni bezovta qiladi shundan hasad tug'iladi to'rtinchisi maqsadga erisha olmay qolishlik bir yo'nalishda bir musobaqa o'ynayapti yoki bir yo'nalishda bir ijod qilyapti sheriklari us o'sib ketyapti bir yaxshi natijaga erishdi shundan hasad tug'ilib qoladi gohida kundoshlar o'rtasida ham bo'lib qolar ekan bu narsa hammasida emas u ba'zilarda ko'plarda desa ham bo'laveradi narigi bo'lgan bo'lgan ayoliga yetgan narsani xohlamasdan ko'ysin yonsin yo'q bo'lsin ajrashib ketsin o'zim qolay deb mana shunaqa holat ham bo'lar ekanda hasad bu ham hasad ho'p keyingisi mansabparastlik shuhratparastlikdan paydo bo'ladi hasad kursini hech beray demaydida shu chirib ketsa o'sha kursini ustida o'tiraverib kimdir davo qiladigan bo'lsa kimdir unga bir haqli bo'ladigan bo'lsa shuni ko'rolmas ekan shunga nima qilib bo'lsa ham yo'qotish ekan yaxshilik nima yetsa buni mazasini qochiradi uyqusini oromini oladi yana ba'zi bir odamlar bor ekanki hech bir sabab yo'q aytgan savol o'zi tabiati buzuq aytganimizdek kimga bo'lishidan qat'iy nazar bir yaxshilik yetsa u o'zini o'zi uzu, yog'iga qovuraveradi hasad shularda bo'ladi